Assalomu alaykum futbol ishqibozlari. Biz sizlarni futbol olamidagi eng so'nggi yangiliklar bilan tanishtirib o'tamiz. Bizni kuzatib boring va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Mehnatimizni qadrlab, videomizga like bosib, o'zlarining yaxshi fikrlarini bildirayotgan muxlislarimizga katta rahmat. Qanunda boshladik. Jahon chempionatining birinchi turidan o'rin olgan uchrashuvda Angliya terma jamoasi Xorvatiyani 4-2 hisobida mag'lub etdi. Uchrashuvda hisob 10-daqiqada ochildi. Luka Modric Noni Madueke'ga qarshi qoida buzganidan so'ng hakam penalti belgiladi. Harry Kane'ning dastlabki zarbasini Dominik Livakovic qaytardi. Ammo VAR darvozabon chiziqdan ertaroq chiqqanini aniqladi. Penalti qayta tepildi va Kane bu safar aniq harakat qildi. 36-daqiqada Martin Baturina uzoq masofadan yo'llagan zarbasi bilan muvozanatni tikladi. Biroq birinchi bo'lim yakunlanishi arafasida Kane burchak to'pidan keyin boshi bilan gol urib, Angliyani yana oldinga olib chiqdi. Xorvatlar tanaffusga ketish oldidan yana hisobni tenglashtirishdi. Qo'shimcha daqiqalarda Ivan Perishichning uzatmasidan keyin Petar Musa gol muallifi bo'ldi. Ikkinchi bo'lim boshlanishi bilanoq Jude Bellingham Angliyani yana oldinga olib chiqdi. Uchrashuvga nuqtani esa 85-daqiqada Marcus Rashford qo'ydi. Shu tariqa Angliya jahon chempionatidagi ishtirokini ishonchli g'alaba bilan boshladi. Portugaliya terma jamoasi vingeri Rafael Leao jahon chempionati 2026 birinchi turida Kongoga qarshi kechgan durang haqida o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Dastlabki 20 daqiqada o'yinni to'liq nazorat qildik va tezda gol urdik. Balki ikkinchi golni imkon qadar tezroq urish istagi tufayli o'yin ustidan nazoratni yo'qotdik va Kongo ancha xavfliroq harakat qila boshladi. Murabbiyimiz bizga oddiyroq o'ynashni, kamroq pas berishni va oldindagi o'yinchilarni qulay pozitsiyalarda tez-tez izlashni aytdi, toki ular vaziyatlarni hal qila olsin. Biz tanaffusdan keyin ham shuni bajarishga urindik. Ammo Kongo himoyada ishonchli o'ynadi va hujumlarimizni bartaraf eta oldi. Biz Portugaliyani namoyonda qilayotganimizni bilamiz, ammo doimo raqiblarimizni hurmat qilamiz. O'yinning borishi shunga olib keldiki, raqib hisobni tenglashtirdi. Biz so'nggi hushtakka qadar kurashishda davom etdik, ammo omad biz tomonda emasdi. O'tkazib yuborilgan gol paytidagi jamoaviy xato haqida. Ertadan boshlab biz buning ustida ishlaymiz. Ishonchim komilki, keyingi o'yinda biz bunday xatoni takrorlashga yo'l qo'ya olmaymiz. Chunki aynan shu xato bizga g'alaba qimmatga tushdi va durangga olib keldi. Boshni baland ko'tarish kerak. Biz baribir bir ochko oldik va bu juda muhim. O'zbekiston bilan bahsda o'yinni uzoqroq vaqt nazorat qilishimiz, futbolchilarimiz maydonda farq ko'rsata olishi uchun sharoit yaratishimiz va 3 ochkoni qo'lga kiritishimiz kerak, dedi Leao Sikka bergan intervyusida. Eslatib o'tamiz, Jahon chempionati 2026 ning ikkinchi turidan o'rin olgan Portugaliya-O'zbekiston bahsi 23-iyun kuni soat 22:00 da boshlanadi. Jahon chempionati guruh bosqichi birinchi turida Portugaliya terma jamoasi Kongoga qarshi bahsda g'alabani qo'ldan chiqardi. 41 yoshli Cristiano Ronaldo asosiy tarkibda maydonga tushdi va bellashuvni to'liq o'tkazdi. Shunga qaramay, u jamoasiga hal qiluvchi g'alabani olib kela olmadi. Qolaversa, mashhur yulduz uchrashuvning eng yomon o'yinchisi sifatida e'tirof etildi. O'yindan so'ng jurnalistlar Portugaliya terma jamoasi bosh murabbiyi Roberto Martinezdan tajribali hujumchining to'liq o'yindan keyingi holati haqida so'rashdi. Ronaldo 90 daqiqa to'liq o'ynadi, lekin keyingi o'yin 3 kundan keyin emas, 6 kundan keyin bo'ladi. O'ylaymanki, yondashuvimiz o'zgarmaydi. Eng muhimi, barcha futbolchilar jismoniy jihatdan eng yuqori holatda qolishi. Biz Ronaldoning yoshiga qarab baholamaymiz. Biz uchun uning maydonda ko'rsatayotgan ta'siri asosiy o'rinda turadi, dedi Roberto Martinez. Portugaliya-O'zbekiston uchrashuvi 23-iyun kuni bo'lib o'tadi. Bugun biz O'zbekiston milliy terma jamoasining tarixiy o'yini haqida gaplashamiz. Amerika Qo'shma Shtatlari, Kanada va Meksika mezbonlik qilayotgan jahon chempionatida O'zbekiston o'z tarixidagi ilk uchrashuvini o'tkazdi. Raqib esa Janubiy Amerikaning eng kuchli jamoalaridan biri, Kolumbiya edi. Uchrashuv yakunida hisob 3-1 ko'rinishida Kolumbiya foydasiga hal bo'ldi.
Ammo bu o'yinni faqat hisob bilan baholash noto'g'ri bo'ladi. Chunki bu bahsda quvonch ham bo'ldi, tarix ham yozildi, ayrim xatolar ham ko'rindi va kelajak uchun muhim saboqlar ham olindi. Keling, barchasini birgalikda tahlil qilamiz. O'zbekiston uchrashuvni ancha ehtiyotkor boshladi. Fabio Cannavaro jamoasi asosan himoyaviy taktikaga tayandi. Buni tushunish mumkin. Chunki raqib tarkibida Luis Diaz, Daniel Munoz, Campas kabi yuqori darajadagi futbolchilar bor edi. Birinchi daqiqalarda Kolumbiya to'p nazoratini qo'lga oldi. O'zbekiston esa qarshi hujumlar orqali imkoniyat izlashga harakat qildi. Biroq birinchi bo'lim davomida raqib bosimi tobora kuchayib bordi. Va nihoyat 41-daqiqada hisob ochildi. Luis Diaz chap qanotdan ajoyib uzatma berdi. Himoyachilar e'tiboridan chetda qolgan Daniel Munoz esa to'pni darvozaga yo'lladi. Hisob 1-0. Bu vaziyatda O'zbekiston himoyasidagi pozitsion xatolar yaqqol ko'rindi. Himoyachilar Munozni nazoratsiz qoldirib qo'yishdi. Natijada birinchi bo'lim Kolumbiyaning ustunligi bilan yakunlandi. Tanaffusdan keyin esa butunlay boshqa O'zbekistonni ko'rdik. Jamoa faolroq harakat qila boshladi. Hujumlar soni ortdi. Futbolchilar o'zlariga ishona boshladi. Va 60-daqiqada mamlakatimiz futbol tarixidagi unutilmas lahza yuz berdi. Eldor Shomurodovning zarbasidan keyin qaytgan to'pni Abbosbek Fayzullayev darvozaga joylab qo'ydi. Bu O'zbekiston milliy terma jamoasining jahon chempionatlari tarixidagi ilk goli edi. Fayzullayev nomi mamlakat futboli tarixiga abadiy yozildi. O'sha paytda millionlab o'zbek muxlislari orzusidagi lahza ro'yobga chiqqan edi. Ammo afsuski, quvonch uzoq davom etmadi. Kolumbiya yuqori darajadagi jamoa ekanini yana bir bor namoyish qildi. Oradan 5 daqiqa o'tar o'tmas Luis Diaz o'z mahoratini ko'rsatdi. U bir necha himoyachilarni ortda qoldirib, aniq zarba bilan hisobni 2-1 ko'rinishiga olib keldi. Menimcha, aynan shu yerda o'yinning burilish nuqtasi yuz berdi. Chunki gol urgandan keyin O'zbekiston biroz hissiyotlarga berildi. Jamoa o'yinni tinchlantirib olishi, to'pni nazorat qilishi kerak edi. Ammo bu amalga oshmadi. Natijada raqib bundan ustalik bilan foydalandi. Keyinchalik Campas ham o'z nomini tabloga yozdirdi. Hisob 3-1 bo'ldi. Shu tariqa O'zbekiston jahon chempionatidagi ilk o'yinini mag'lubiyat bilan yakunladi. Endi Cannavaroning qarorlari haqida ham to'xtalib o'tish kerak. Avvalo bir ijobiy jihatni aytish lozim. Fabio Cannavaro yoshlarga ishonishdan qo'rqmaydi. Bu o'yinda 18 yoshli Behruzjon Karimovning harakatlari bunga yaqqol misol bo'ldi. U shunday katta sahnada o'zini yo'qotib qo'ymadi. Aksincha, ishonchli harakat qildi va yaxshi taassurot qoldirdi. Bu esa kelajak uchun juda yaxshi belgi. Chunki O'zbekiston futbolining ertasi aynan shunday yoshlar qo'lida. Biroq Cannavaroning ba'zi qarorlari bahslarga sabab bo'lishi mumkin. Mening nazarimda Abbosbek Fayzullayevni almashtirish to'g'ri qaror bo'lmadi. U gol urdi, hujumlarda faol qatnashdi, raqib himoyasiga bosim o'tkazdi. Shunday futbolchini maydondan olish jamoaning hujum salohiyatini pasaytirdi. Yana bir bahsli qaror Oston Urunov o'rniga Dostonbek Hamdamovning tushirilishi bo'ldi. Albatta, Hamdamov tajribali futbolchi, ammo o'sha vaziyatda jamoaga tezlik, chaqqonlik va dribling kerak edi. Menimcha, bu turnirda Hojimat Erkinov kabi futbolchilar ko'proq foyda keltirishi mumkin edi. Erkinovning tezligi va birga bir vaziyatlarda raqibni aldab o'tish mahorati ko'plab jamoalarga muammo tug'dirishi mumkin. Bundan tashqari, biz yosh futbolchilarni katta turnirlarda toblab borishimiz ham kerak. O'yin davomida yana bir muhim muammo ko'zga tashlandi. O'zbekistonda uzoq masofadan xavfli zarba bera oladigan futbolchilar kam. Ko'plab hujumlar jarima maydoniga kirishga urinish bilan yakunlandi. Ammo zamonaviy futbolda ba'zan 25-30 metrdan berilgan bitta kuchli zarba ham butun o'yin taqdirini o'zgartirib yuborishi mumkin.
Shu nuqtai nazardan qaraganda, Sardorbek Bahromov kabi yosh futbolchilarga ham imkoniyat berish kerak deb hisoblayman. Chunki ular jamoaga yangi variant va yangi energiya olib kelishi mumkin. Va eng muhimi, O'zbekiston jahon chempionati sahnasiga chiqib, raqobat qila olishini namoyish etdi. Bu hali boshlanishi. Oldinda yana muhim o'yinlar bor. Biz esa milliy terma jamoamizga ishonamiz. Yigitlarimizga rahmat. Ular mamlakat sharafi uchun oxirigacha kurashishdi. Kelgusi bahslarda esa ularga omad tilaymiz. Xayr, salomat bo'lingizlar.